Assalamu alaykum hörmətli qarindoshlar. Golland tili grammatikasi darsimizga xush keldinglar. Biz bugun 53-cü dərs tinish belgilari, the lace takens. Tinish belgilarininki ikkinchi qismi bilan tanishib chiqamiz. Bu ikkinchi qismida biz pesh, chekitlik pesh, savol belgisi, undash belgisi va qo'sh tirnoqlar bilan tanishib chiqamiz. Ya'ni tinish belgilari. Biz buningki uqumini o'tgan soatlik darsimizda so'zlab bo'lgan, shu yana ayrim so'zlab o'ltamaymiz. Ham tinish belgilarining qanchalik muhimligini ifodalaydigan misollar. Hamda bugun keldik. Pesh, chekitlik pesh, qo'sh chekit, savol belgisi, undash belgisi, qo'sh tirnoq. Mushlar bilan tanishib chiqamiz. Birinci, yani tinish belgilarining uchinchisi, bugun so'zlaydigan birinchisi, ya'ni pesh. Peshni biz golland tilida komma deymiz, komma. Bu peshning ishlatilishimi bizning tilimizga o'xshab qoldi, ba'zi ishlatish usullari. Yani birinchi xil ahvol umumlashtiruvchi tarkiblarning o'ttirisiga pesh qo'yamiz. Yani bir jumlada biz bir qator ahvollarni tushuntirib kelgan vaqtida umumlashtirib keldigan shularning o'ttirisiga pesh qo'yamiz. Masalan, zij schrijft artikelen, essays, romans, verhalen en columns. Yani u maqala, ilmiy maqala, roman, hikoya va obzorlarni yozadi deb. Yani biz bu yerda maqala, ilmiy maqala, roman, hikoya, obzor deb bir qator shu adabiy janrlarning turlarini umumlashtirib keldik. Shundan har birining o'tirgan pesh qo'yib yozgan vaqtida. İkinci misal, ze kan Nederlands, Turks, Engels, Chinees en Arabisch spreken. Yani o Gollandca, Türkçe, İngilizce, Xitayca, Arapça sözlerle yani tillarni bir türküm, tillarni şunu yazgan vaqtda hammasini o'tirib pesh qo'yib yozamiz. You kunt maandag, dinsdag, woensdag en vrijdag langskomen. Yani siz dushanba, seshanba, chorshanba, juma kuni kelsangiz bo'ldi deb yani kunlarni yozgan shaklda. Yani az qizdirangdamin bo'yab qo'ydim. Shunga diqqat qilinglar. Yani normal, eng to'g'ri yiziqchilik shaklda shuning hammani pesh qo'yib yozamiz. Ikkinchi xil ahvol tengdosh bo'lak bo'lib kelgan sifatlarning o'ttirisiga pesh qo'yamiz. Ya'ni bir jumlada bir qancha sifatlar bir narsani, ya'ni tengdosh holatda sifatlab kelgan bir qancha sifatlar kelgan vaqtida bularning o'ttirisiga pesh qo'yamiz. Masalan, dat meisje is aardig, rijk en knap. Yani o qiz bola muloyim, boy va chiroyli deb, yana hozir bir qiz bolani 3 xil sifatlayapmiz. Musha tengdosh holatda kelgan sifatimizni o'ttirga pesh qo'yib yozamiz. Mijn oma heeft mooie oude donker kast. Yani mening cho'ng onamninki chiroyli, qadimiy, qiniq rangdagi bir ishkopi bor deb mushta ifodalagan vaqtidami sifatlarning o'ttirisiga mushta pesh qo'yamiz. Bizning uyg'ur tilimizning o'xshash bu qoida. Uchinchi xil ahvol murakkab jumla tarkibidagi oddiy jumlalarni bir-biridan ayirish uchun pesh qo'yamiz. Ya'ni normalda cümleler degan ba'zi cümleler bo'ladi, oddiy jumladan tuzilgan, ba'zi murakkab jumlalar bo'ladi, 3-4 oddiy jumlaning birikishidan tuzilgan. Mushta ahvol ostida ularni bir-biridan ayirish uchun pesh qo'yamiz. Masalan, mijn buurman Arend, die vroeger in collega van mij was, heeft alles geregeld voor het straatfeest. Yani mening qo'shnim Arend, yani mening burungi xizmatdishim bu ko'cha o'ldirish uchun hamma narsani tayyorladi deb hozir bu bir 3 oddiy jumladan tuzilgan bir murakkab jumlachu. Hamda mushularni arish uchun o'tirga pesh qo'yamiz. Pesh qo'ygandan keyin ham o'qigan vaqtidami har bir pesh qo'yilgan yerda bir to'xtab tinib olib o'qiymiz-chu. Shu biz bu pesh chekit bularni shu ham lace takens, ya'ni buni agar so'zma-so'z tarjima qilsak o'qish belgilari debchu. Hamda bu tinish belgilarining eng asosli roli biz yiziq tilida dedik emasmi? Shu yiziq tilda yozganda ham o'qiganda muhim rol o'ynaydigan belgilarchu. Bo'lmasa shunga ba'zida Facebook, Instagramlarda hech chiqqanda tinish belgilari qo'yilmagan yozmalarni o'qiganda nafsimiz yetishmay qolib qoldi. Shunga o'xshashlar
bu tiniş belgelerinin rolü işte cümlelerini bazı birbirinden ayrış olsa, bazı doğru şekilde okuş, ma'nosini yaxshi ifodalash hem har xil rolları var. Anda peşning miyatki rolü hem de şu 3 oddiy cümleden tuzilgan bir murakkab cümleni bir-biridan ayrışmış. Peşga asasen biz cümleni tixim yaxshi tushunaleymiz hem o'qigandimi yaxshi o'qishimizga foydasi bo'ladi. Yana 4-chi xil ahvol golland tilida mana shu xat cheklarning ustida odam ismidan keyin ham pesh qo'yadi. Masalan, achte hier of mevrouw deb mush degandan keyin pesh qo'yamiz. To'g'ri yozish shakli mush. Endi hurmatli efendim yoki xonim, beste allamalı yani qadrlik emmaylan yoki beste arslan yani qadrlik arslan deb yani mush yozgan vaqtimizda odam ismidan keyin pesh qo'yamiz. 5-ci xil ahval xətçəklərinin astida xətni axırlaşdırğan vaxtında məsələn hörmət bilən salamlar yollab deb işte axırlaşqan vaxtımızda ham peş qoyumuz. Məsələn met vriendelijk groet, yəni hörmət bilən salam yollab, xoş axtend hörmətlər yollab deb məşə yazğan vaxtında mı peş qoyumuz. 6-cı xil ahval ismning oldi keynida, yəni biz bir cümlədə bir isimni işletken vaktimizde birisini çağırış, birisinin diqqatini tortish uchun işte yazgan vaqtida isimni oldi keynida mı peş qo'yamiz. Masalan, Aygül, qaniya morxin komen, yani Aygül siz aytib kelalamsiz degan vaqtimizda Aygülning keynidan ism qo'yamiz. Qaniya may morxin belen alim, yani aytmang telefon qila olamsiz alim. Bunda vaqtda shu ismning oldiga peş qo'yamiz. Lauster jongen, je mag niet zo spreken, yani man qarang o'g'lim siz bunday gap qilsangiz bo'lmaydi, anglang o'g'lim bunday gap qilsangiz bo'lmaydi debchi. Mishalmi yo'ng'in degandan keyin oldiga keyniga pesh qo'yamiz. Ya'ni ism shu jumlaning eng boshida boshlagan bo'lsa keyniga qo'yamiz peshni, jumlaning oxirida bo'lsa oldiga qo'yamiz, jumlaning o'rtada bo'lsa ham oldiga ham keyniga qo'yamiz. 7-ci xil ahvol qo'shma jumlalarda, ya'ni qo'shma jumlalarda, ya'ni xoftsin bilan bayzin kelgan jumlalarda agar xoftsin bilan bayzinning o'ttirisida her ikkisinin o'ttirisida pil bo'lib qolsa uning o'ttirisiga pesh qo'yamiz. Ya'ni demakchi o'g'lim, masalan jumla qarasanglar what zij gepresteerd heeft is heel moeilijk. Yani ma ikki jumladagi hoft hozir bosh jumladagi miyadagi yani bosh jumlami heeft deb pil bilan oxirlashdi. Anda ma ikkinchi jumla is deb yani pil bilan boshlandi. Yani ikki pil bir yakab qoldi-ku hozir. Bunda ahvol aslida hammasida ikki pilning o'ttirisiga pesh qo'yamiz. Men shu pesh qo'yilgan ikki pilning o'ttirisining hammani qizil rangga bo'yab qo'ydim. Shu bu jumlalarni bir obdan diqqat qilib ko'rishinglarni tavsiya qilaman. Ondan pesh qo'yilgan 8-ci xil ahvol golland tilida bir turkum biqinda bog'lovchilar bor. Biz bunu biqinda bog'lovchilarni so'zlab bo'lgan. Shu biqinda bog'lovchilar, ya'ni jumla xoftsin bilan boshlangan ahvol ostida shu biqinda jumlaning oldiga pesh qo'yamiz. Masalan, misol qarasanglar, zij vertelde het aan iedereen hoeveel de informatie vertrouwelijk was. Yani ma cümle hazır, hoeveel degan biqinda jumla qo'llanilgan jumla, lekin jumla bosh jumla bilan xoftsin bilan boshlandi. Bunda ahvol ostida shu xoftsin tuggandan keyin shu biqinda bog'lovchini boshlashdan burun pesh qo'yamiz. Buni sizlar jiq ko'rgan bu chaqchi darslarda, balkim buningdan burun bu darsni anglashdan burun shu pesh chik deganga diqqat qilib boqmagan bo'lishinglar mumkin tekstlarni o'qigan vaqtinglarda-chi. Shu bundan keyin bu darsni anglagandan keyin shu tekstlarni o'qigan vaqtinglarda qanday yerda chik pesh qo'yilyotidi, qanday yerda siziq tortilyotidi, shunga alohida diqqat qilib minishinglarni tavsiya qilaman. Shu odatda shu o'qigan vaqtida diqqat qilib mansanglar bu uqunbek ta'sir qilmamas-chi shu. Buni ham jumlalarni ham o'zinglar ko'rib olsanglar bo'ldi. Endi keldik chekitlik pesh, ya'ni punt koma. Ya'ni ustida chekit, ostida pesh bo'lgan chekitlik pesh, punt koma. Buning ishlatilishi chekitlik pesh qo'shma jumlalarda agarda ikki jumla o'ttirisida biror bog'lanish bo'lsa, bu ikki jumlaning o'ttirisiga chekitlik pesh qo'yamiz. Shu asosiy ishlatilishi shu. Masalan, ik ben vroeg opgestaan. Ik had nog veel te doen vandaag.
Yani hazır ma iki cümle şu hazır iki cümle. Hazır ma iki cümlenin o'ttirisiga chekitlik peş qo'yish orqali ma iki cümleni bir-biriga bağlayapmiz. Ama iki cümlenin bir-biriga bağlanishi var deb bildiryapmiz. Yani qanday bağlanishi var? Men bugun o'rnimdan sahar turdim. Mening bugun qiladigan jiq ishlarim bor. Yani ma iki cümlenin bir-biriga o'ttiroq chekitlik peş qo'yish orqali bugun qiladigan jiq ishlarim bo'lg'achqa o'rnimdan sahar turdim demoqchi-ku bu yerda ikki cümleni bir-biriga bog'layotdim. Hozir buni o'rniga chekitlik peş ishlatmay biror o'sha ikki cümleni bog'laydigan fuq word bog'lag'ich ishlasak bo'laverdi-ku. Lekin bular chekitlik peş orqali bir-birini bog'lay olamiz. Ikkinchi xil misol Hij heeft zijn zonnebril niet meegenomen. Het wordt vandaag niet zulke mooi weer. Yani o bugün özününki kun nuridan saqlash ko'zoynagini ilib Bugün hava ancha chiroyli güzel bo'lmaydi deydi. Yani bu ikki jumlaning o'ttirig'im chekitlik peş qo'yish orqali hozir bu yerda şu bugün hava ancha güzel olmag'achqa, ya'ni bugün unda kun chiqib, oftob chiqib qilmag'achqa, shunga u kun nuridan saqlash aynigini olmadi deb ma ikki jumlani bir-biriga bog'layotdi. Yani bu chekitlik peş, punt koma, mushta qo'shma jumlalarda agar ikki jumla o'ttirisida biror bog'lanish bo'lsa, o chog'da bu ikki jumlaning o'ttirisiga chekitlik peş qo'yamiz. Endi keldik qo'sh chekit, ya'ni dubl puntdan, ya'ni dubl qo'sh chekit, qo'sh chekit. Qo'sh chekitning 3 xil ishlatish ahvoli bor. Birinchisi biz shu bir turkum ish harakatlarini degan vaqtimizda shu bir-birlab ismini atgan vaqtimizda shu ish harakatlardan keyin shu boshdagi jumlada qo'sh chekit qo'yamiz. Masalan, ik heb gisteren heel veel gedaan. Yani men tunugun jiq qilishlar qildim. Endi qilgan jiq qilishlarimizni bir-birlab degan vaqtimizda shu tunugun jiq ish qildim degandan keyin qo'sh chekit qo'yib qolgan ishlarimizni deymiz. Masalan, de badkamer schoongemaakt, mondje tazıldım. Nieuw hemdjes gekocht, jonge kiem satib aldım. De hond uitgelaten, işten aylandırdım. Mijn huiswerk gemaakt, tapşırıqımni işildim. En bir film gördüm depçi. Nazır ma cümlede yani men tünügün jiq işlarni qildim deb qilgan ishlarni bir-birlab dağıtıcı. Şu baştaki cümlede onun keynidan qo'sh chekit qo'yib, uning keynidan bütün qilgan ishlarimizni bir-birlab deymiz. Yani ikkinchi xil ishlatish ahvoli biror narsani izohlash, tushuntirishdan burun, masalan, de doktor zal alles volgte werkgaan. Yani doktorning xizmati mundaq bo'ladi deb. Yani mundaq bo'ldi deb dedik. Yani qanday bo'ldi? Biz bunun keynidan aş doktorning xizmatini tushundirmoqchi, izohlamoqchi. Yani bunda jumlalarda uning keynidan qo'sh chekitni qo'yib, ondan gapimizni boshlaymiz. Masalan, allereerst neemt hij je bloeddruk en aldolan o sizning meet hij je bloeddruk aldolan qon besimimizni o'lchaydi. En hartslag en yurak so'qishingiz daarna stelt hij je wat vragen. Undan keyin sizdan bir qancha savollarni so'raydi deb biz azma doktorning xizmatining qandaligini bir-birlab tushuntiryapmiz, izohlayapmiz. Mushta jumlalarda bir narsani izohlash, tushuntirishdan burun qo'sh chekit qo'yamiz. Ana uchinchi xil ahvol birasining so'zini naql qilishdan burun, ya'ni ko'chirma jumlaning oldida avtorning so'zidan keyin ham qo'sh chekit qo'yamiz. Ya'ni sitat deymiz, biz naql qilish. Masalan, mijn leraar zei vandaag qo'sh chekit. Onun keyin yani mening o'qituvchim tunigan dediki, mening o'qituvchim bugun dediki, nima dedi? Yani hozir biz o'qituvchining degan gapini naql qildik-ku. Buni mustahval ostida qo'sh chekit qo'yamiz. Als iedereen zijn best doet, trekt ik op chocoladetaart. Yani har kim qo'ldan kelishicha eng yaxshi shaklda tirishsa, men hammanglarni chokolad tart bilan mehmon qilaman debdi-ku. Yani işte o'qituvchining gapini aynan ilib naql qilgan vaqtimizda mushta ahvollarda ham qo'sh chekit qo'yamiz. Yani qo'sh chekit qo'yiladigan 3 xil ahvol mushu. Endi keldik savol belgisi, yani fragteken. Yani savol belgisi odatda jumlalarda shu savol jumlalardan keyin qo'yildi. Biz bu savol jumlalarning qanday shaklda bo'lganligini burungi darsimizda so'zlab bo'lgan. Shu buni tafsil so'zlab o'tmaymiz. Shu savol belgisi buni hammalar bilasizlar. Endi keldik undash belgisi. Yani undash belgisi mush odatda undash jumlalardan keyin qo'yildi. Biz undash jumlalardan burungi darslarda so'zlab bo'lgan. Yani har xil kuchli his tuyg'ularni, og'riq, arzu, buyruq, yordam, ogohlantirishdek mushta kuchli his tuyg'ularni ifodalaydigan undash jumlalarni so'zlagan to'q.
Ündeş erkanda ündeş cümleden keyin ündeş belgisini qo'yamiz. Çünkü bu ündeş belgisini to'g'ri ishiltish uchun oldindan o cümlelerning qanday cümlelerning ündeş cümle ekanligini bilishimiz kerak. Şu buni to'g'ri ishiltish uchun ham bu ündeş cümlelerga bog'liq shu darsni agar anglamagan bo'lsanglar qayta anglab chiqishinglarni tavsiya qilamiz. Qisqasi ündeş belgisi ündeş cümlelerden keyin qo'yildi. Endi keldi qo'sh tirnoq, ya'ni the unhauling is taken deymiz. Unhauling is taken. Bu qo'sh tirnoq, shu yalang tirnoq, qo'sh tirnoq deb ikki holatda, ya'ni sizlar ekranda ko'rgandek, ya'ni yalang tirnoqni faqat unda bir tillam shaklda bo'lsa, qo'sh tirnoq shu qo'sh holatda. Buning ishlatish shakli birinchisi, shu qo'sh tirnoq odatda birasining so'zini ko'chirib naql qilib ishlatganda, biz shu ko'chirib naql qilgan shu so'zni qo'sh tirnoq ichiga ilib ishlatamiz. Shu masalan, mein doktorchi Fruch is noch Spaghetti. Yani kızım so'radi ki, yani lag'man bormi, cho'p bormi deb so'radi deb degan gapning o'zini qo'sh tirnoq ichiga olamiz. Masalan, bir misol, de Koning sei bla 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 bla. Yani podshoh dediki deb podshohning degan gapini qo'sh tirnoq ichiga olamiz. Yani birisining so'zini o'z ayni ko'chirib naql qilib ishlatgan vaqtda qo'sh tirnoq ichiga olamiz. Ikkinchi xil ahvol, qo'sh tirnoq odatda yana yangi so'zlarni yoki boshqacha kinoya ma'nosida kelgan so'zlarni ifodalaganda ishlatamiz. Masalan, what interessante Feiten verkondigt die man, yani u odam shunda bir qiziqarli haqiqatni dedi, yani mishada Feiten degan so'zni qo'sh tirnoqning ichiga ilish orqali amniyatda buning bir haqiqat emas, balki bir kinoya ma'nosi ifodalab keladi. Jumiyada kinoya ma'nosida ba'zi so'zlarni qo'sh tirnoq ichiga olib qo'ysa, o çağda özünün ma'nisidan boshqacharoq ma'nini bildirgan bo'ldi. Jön bika olib qo'ymaydi. Masalan, shu yerda shunda qiziqarli bir haqiqatni dedi bu odam deb haqiqatni olib qo'yish orqali balki bir haqiqat emas, balki quruq gapdan birini qilganligini ifodalagandek bir kinoyachi. Endi uchinchi xil ahvol kitob, jurnal, musiqa albomlarining, maqola, she'rlarning ismlari ham qo'sh tirnoq ichida yozildi. Masalan, Het gedicht is van Abdurrahim Ötkör is een beroemde gedicht desek, yani Abdurrahim Ötkör'ün iz degan she'ri bir dangliq she'r deb, yani bu iz degan she'rning ismini hozir qo'sh tirnoq ichiga ilib yozamiz. Ikkinchi misol, Abdullah Verkit Bey Tarim ta'sirif, yani Abdullah Tarim jurnalida xizmat qiladi deb, yani Tarimni qo'sh tirnoq ichiga oldik-chu. Şu muşta kitap, jurnal, müzik albomlarının isimlerimi qo'sh tirnoq ichiga ilib yozildi. Yani tinish belgilarininki ikkinchi qismi to'g'ri so'zlaydigan mazmun shunchalik. Ma'qul bo'lsa, keyingi qitimliq darsimizni ko'rishaylik. Omon bo'lg'aysizlar.